Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Saidov Uyjoy kanali bu, YouTube kanalimiz. Подписаться bosib qo'yinglar. 4-dahadan 5 xonali joy sotuvga chiqaryapmiz. Narxi shokolad narxda 550 million. Jihozlari qoladi, barcha jihozlari. Bir yanına videoni o'tirmay ko'rib o'tkazsa. Podyezddan kirib kelgan eshigimiz. Kirganingizda eshigining katta dalancha etib qo'yibdilar, o'tirib choy ichadigan yer. To'rda кухня si. Televizorlari, mebellari, gilamlari, hamma narsasi qoladi. Gaz plita, кухонный mebellari, холодильник lari, hamma narsasi bor. Bu yerda bir kichkina кладовка si bor. Keng plan joy deyin, ajoyib. Tayyor holatdagi uyimiz. Bu yer ham koridorlar ham katta. Bu yerda bir xonasi bor, родительский спальня. Bu yerda zal. Bu yoqda 3 dona xonasi bor yana to'rda. Bu yerimiz санузел i. Mana unitazi, arestollari, душевой etib qo'yibdilar. Oynasi yo'l tarafga qaragan, tozalanib turadi havolari. Gazi bor, issiq, sovuq suv bor. Yana стиральный avtomat mashinalari o'zini qoladi shu yerda. Колевой раковина lari yurib turgan jihozlarimiz. O'zini shaxsiy narsalarini oladilar faqat. Kiyim-kechak, посуда, ko'rpacha, ko'rpachalarni. Спальня miz yana ajoyib bo'lib turibdi. Oynalar plastik, yo'l tarafga qaragan. Yana. Bu ko'rib turgan hamma narsalarimiz, mebellar yaxshi sifatli narsalar qoladi hammasi. Gilamlar ham qimmat gilamlardan to'shalib turibdi. Bu yoqda chiroyli katta zali bor. Mana plan joyni zali deyin, ajoyib bo'lib turibdi. Divan, kreslo, hamma narsasini ega. Lyustralari, зима-лето konditsioner, pardalari. Oynasi ichon tarafa двор ga qaragan. Mana shunday bir chiroyli, fayzli joy. Yaxshi niyatda sotyaptilar, plan joy olyaptilar uyni egalari. Shuning uchun срочный bahosini arzonlashtirib chiqarib berdik, 550 million. Bu yoqda bir спальни, bu yoqda bir спальни si bor. Mana bu yerda ko'rib turgan shkaflaringiz, mebellaringiz, hamma narsasi shu 550 millionni ichida qoladi. Uyni egalari o'zi 600 dedilar, yo'q, bo'lmaydi deb, kelishtiring, tez sotsak bo'lsangiz deb 550 ga tushirdik bahosini. Bu yerdagi xonamiz ilik ekan, katta bir xonasi bor. Kelganingizda ochib ko'rsatiladi. Bu bir kichkina спальни si yana. Eshiklari MDF, hammasi almashgan, oynalari almashgan, eshiklari almashgan. Yo'lni usti, bu yerimiz автодорожный kollej, bu yerimiz Turk bozor, Gullan yo'li yana, Gullan yo'lini dik usti. 4-mikrorayon. Bu yerimiz Amina do'kon. 4-mikrorayonda Karush дом da. Karush дом da bu xonadonimiz. Uyimizning narxi 550 million. Dokumentlari 100% tayyor holatda. Kimni qiziqtirsa, ekrandagi nomerlarimizga срочный aloqa chiqasizlar. Naqd или ипотечный etib to'g'irlab beramiz, xudo xohlasa, dokumentlarini. Bizlarga bir layk bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Kim uyni sotjak bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar, sotishda yordam beramiz. Reklamalarimiz бесплатный. Sog' bo'linglar.